hozir borib stralniy mashinaga nima qilamiz? Bu yerga nimasi bor? Stralniy mashina, dush, push sharoitlarini ko'rsataman hozir. Mana bu yerda dam oladigan joy bor. Birdan ko'rsatib ketaman. Ozgina ekskursiya. Keyin narsalarimni yuvamiz. Xo'sh, bu yerda shofirlar kelib, mana bu yerga оформить qiladi. Mana nomer 40 yuandan ekan. 40 yuan. Sharoitlari qanday toza, akkuratniy. Bu yerda o'tirib dam olishadi. Eski sholkoviy put deydi-ku, karvonlar yurgan paytlar esizdami? Tarixni, istoriyani agar YouTube'dan ochsak, oldin qiziq bo'lgan. Hozir endi mana furalar, samolyot, poyezdda narsalarni olib kelishadi-ku, oldin sholkoviy put bo'lgan. Tuyalarda mana bu yer, mana buni ozgina pauzaga qo'yib o'qisangiz juda ma'lum, zo'r kerakli ma'lumotlar bergan. Mana sholkoviy put stansiya. Oldin shunaqa nomlanganda, sholkoviy put deyilardi. Xitoydan zo'r narsalar olib kelib, biznes sohasini kuchaytirgan. Sharoitlar zo'r. Mana kofe apparat, televizor, ana jurnallar. Biz birgalikda ko'ramiz. Xo'sh. Xitoy tilida yozilgan. Bu yerda kofe damlab, televizor ko'rib, jurnal tomosha qilib o'tirsa bo'ladi. Bu nima ekan? Mana bu yerlarga mana yozilgan ma'lumot bergan. Mana boshidan ko'ramiz. 1000 yillar oldin shunaqa otlarda nima qilgan? Xabar bir-biriga, bu davlatdan bu davlatga xabar berishgan. Biznes sohasida, hamma sohasida. Keyin yana 100 yil o'tib, keyin уже boshqacha mana nima deydi? Уже texnologiyalar paydo bo'lgan. Keyin yana boshqacha уже zamon boshlagan. Endi mana bu Zolotoy koridor. Oltin asr davri. Ya'ni hozir bizni yashayotgan davrimiz. Mashinalarda, paraxod, samolyot, furalarda olib kelamiz narsalar, yuklar. Shunaqa tuyalarda minib 50 ta 100 ta tuya bilan pustina orqali kerakli narsalarni tarqatib yurganlar bobolarimiz. Hammalariga rahmat. Joylari jannatdan bo'lsin. Ancha xizmat qilganlarda. Mana endi o'zi sharoit boshqacha. Mashinaga o'tirasiz, ketdingiz. Xohlagan davlatingizga borasiz. Dam olish xonalari. Bu yer запасный выход. Комната отдых. Ana bu tomoni endi Xitoy shahri. Mana mashinalar ham qanchasi bular kiradi. Xitoydan chiqib Qozoqqa kiradi, Qozog'istondan keyin bu yo'lga ketdi. O'zbek, tojik, qirg'iz, afg'on. Международный rally sholkoviy put. Xo'sh, ana endi hozir dush qilamiz. Narsalarni yuvamiz. Birinchi etajga oshxonasi ham bor. Endi sovuq suv bor, issiq suv bor, hamma sharoitlar yaxshi.
savol tug'iladi. Endi buni men ishlatishni bilarmikanman? Kimnidir narsasi qolib ketgan. Xitoy tilida yozilganda sababi shuning uchun buni ishlatishni biz bir amallaymiz. Bu yerda mana hojatxona, birinchisi dush. Sharoitlar shunaqa. Endi hozir ko'ramiz, bir amallab ishlataylikchi. Birinchi bor ishlatishimda bu Xitoycha mashinalarni ko'ramiz hozir.